Hozir mushu oshqozon 13 barmoq uchay yorisida og'riyotgan odamni nihoyatda bak ko'p. Endi bu oshqozon 13 barmoq uchay yorisi zodi saqyamdi, saqaymamdi. Buning zodi nima foyda qildi, nima ziyon qildi, mushu to'g'risida degan so'zlab o'tmoqchi. Endi oshqozon 13 barmoq uchay yorisi bilan bizning Uyg'ur tibobati bo'yicha davolanib saqaygan odamlar misolda nihoyatda bak ko'p. Lekin saqlanmay vaqtini bak uzatayotgan odamlar ko'p. Sababi nima degan chog'da yemak, ichmak, doğru dermeklerge yaxshi parhezlarni obdan tutmasanız bu kasal so'zilmalarga o'tib ketsa saqaymoqqa nisbatan tez. Endi oshqozon 12 barmoq uchay yorisi qo'zg'algan mezgilda qanday o'tadi degan chog'. Birinchi oshqozon og'riydi, bu aniq mujib og'riydi. İkinci birisi ba'zilarninki bu dumba bo'yon qismigacha qattiq og'rib ketadi. Hem keçisi ağrışı sal küçüp gidiyor. Üçüncü birisi taraf karamtul karyang dikiyor. Bu del aşkazanınızın kanavatkalının tipik ifadesi. Hem de bu aşkazan kesilindeki doğrusu şunda obdanı teyip yeşler. Amerika'nın, German'ın, devletimizin işlep çıkargan şunda yaxşı doğrular. Hem Uygur tıbabatının ki aşkazan 13 barmak üçer yarası şunda yaxşı cavaş, enber kadarlık şunda obdan doğrusu yeşler. Deki periz tutulmayızlar. Bunun da ziyan katkan dersinin içinde birisi nime degan çıkımızda muşu süt aşkazan 12 barmak uchay yarası var adamga nisbeten ağrıvatkan mezgilde pek ziyan katı. İkinci birisi badam mağızı ziyan katı. Meyve çivilerden şaptol, ananas, bölcürgen katarlık muşu meyve çivilerine ziyan katı. Onundan beri muşu konuk unda etken tamaklardan umaç, zağrı katarlık muşu yemeklerine aşkazan 12 barmak uchay yarası nihayet pek ziyan katı. Endi payda qitgan narsalar degan chog'da dal mushu oshqozonimiz og'riyotgan mezgillarda odatda qatiq ichib bersangiz, qatiq odatda bu oshqozon kirgandan keyin oshqozon jivoriga choplishi bilan oshqozon kislotasi ajralishini nisbatan tizginlaydi. Oshqozon yorisini saqaytmagan bilan shu vaqtdagi og'riqingizga nihoyat yaxshi manfaat qiladi. İkinci birisi haftada bir qatim kalla paçaq yeb qo'ydi. Sababi nima degan chog'da kalla paçaq degan chog'da palankib yeymiz buni. Çünkü çaplışı varmışsın da. Del kalla paçakma yegendiğin ki aşkazanın divarı çaplışı vargandiğin ki aşkazan kislotasi acilisi tüvellep bimarının üzerindeki ağırlık nispeten pesiydi. Onun da bilek Uyghur tıbabet doğrularımızdan cavariş ut, cavariş enber katarlık muşunda doğrularımızma muş aşkazan 13 barmak uchay yarısıga nayet yaxşı menfaat oldu. Yeni birge doğru yapma şu parhezni yaxshi tutubma oshqozon kasalligininki so'zilmalar o'tib ketgan bo'lsa sizlar doim mushu to'qu tashlig'ini kavob qilib yeb bersanglar bak yaxshi manfaat qiladi. Foydalanib qilishinglarni umid qilaman.